Harbiy askar Nizomi. Bey, harbiy qasamingiz qabul qilsin oldimga. Men Abdusotov Samandar Ziyodulloğlu O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlar safiga kirar ekanman. Davlatim timsoli bo'lmuş, muqaddas bayroqni o'pib, buyuk ajdodlarimning pok ruhlari oldida, vatanim oldidagi burchimni, O'zbekiston Respublikasi xalqiga, prezidentiga bir umr sodiq bo'lishga, vatanim mustaqilligi, uning sarhadlarini, ona xalqining tinchligini, osoyishtaligini, el yurtimning yuksak ishonchini oqlashga tantanali ravishda qasamiyat qilaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Ona vatan oldidagi nafaqat konstitutsiyaviy burch, balki yigitlik burchimizni sharaf bilan ado etib, safdoshlarim va qurollash do'stlarim nomidan shuni aytib qolamanki, so'nggi nafasimiz qolguncha O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Jasur botir o'g'larimiz qo'lda qurolni tutdi.